qo'lingizni o'ynatib lag'mon cho'zishni xohlasangiz, videoni oxirigacha ko'ring. Professional tarzda bo'lmasa ham o'zimning eng oson va qulay usulimni o'rgatib qo'yaman. Xamir uchun suv, tuz, tuxum, un solib, qattiqroq xamir tayyorlab, xamirimizni yaxshilab ishlov berib, salofanga o'rab, 20 daqiqa tindirib qo'yamiz. Tingan xamirimizni olib, jo'va yordamida yoyib, pichoq bilan videoda ko'rsatilgandek kesib chiqamiz. Kesilgan xamirlarni barmog'imiz yordamida silliqlatib, idishimizni yog'lab, xamirimizni spiral shaklda o'rab chiqamiz. Har bitta xamir o'ralgandan keyin yog'lab chiqishni unutmang, bo'lmasa bir-biriga yopishib qoladi. Xamirlarni salofan bilan o'rab, ichidagi havosini chiqazib, 1 soatga tindiramiz. Tingan xamirni olib, barmoqlarimiz yordamida videoda ko'rsatilgandek qilib cho'zib chiqamiz. E'tibor bering, xamirni 3 marta cho'zasiz. Ishoning, tingan xamir shunaqangi tez va oson cho'ziladi. Barmoqlarning orasiga o'tkazib, stolga yaxshilab urib, qaynab turgan suvga tuz solib, xamirlarimizni pishirib olamiz. Suvga solingan xamirlarni vilka bilan ochib chiqing. Xamir suv yuzasiga ko'tarilganda pishgan bo'ladi. Muzdek suvga bitta chay yaxshilab